Dubay taqiqlangan 11 narsa. Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Dubay Birlashgan Arab Amirliklarida joylashgan juda ajoyib shahar. Oxirgi yillarda bu shaharda ham boshqa shaharlar kabi juda katta o'zgarishlar ro'y berdi. Qisqa fursat ichida kichik bir qishloqchadan ulkan megapolisga aylandi. Shuning uchun ham Dubay shahriga juda ko'plab sayyohlar tashrif buyurishadi. Sayyohlarning ko'pchiligi Dubay qonunlari, diniy cheklovlardan umuman bexabar bo'lishadi. Bu qoidalarni buzish esa qat'iyan man etilgan. Bugun sizlarning e'tiboringizga Dubay shahrida qilish mumkin bo'lmagan 11 ta narsalar haqida ko'rsatamiz. Birinchisi kiyinish odobi. Kiyinish madaniyati Dubay hamda butun amirliklar uchun juda muhim masala hisoblanadi. Siz shahar bo'ylab istalgan kiyimni kiyib yura olmaysiz. Siz kiygan kiyim yelkani, tizzalarni yopib turishi lozim. Old tarafi ochiq, yupqa, tor kiyimlarni ham kiyish mumkin emas. Ha, bu qoidalar hech qayerda yozilmagan. Lekin bu haqida hamma joyda eslatib turishadi. Sizni ochiq kiyinganingiz uchun hech kim jinoiy javobgarlikka tortmaydi. Shunchaki me'moriy obidalarga, ayrim savdo markazlarga, masjidlarga kiritishmaydi xolos. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yamadi. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Ozib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozimoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog'savdo.ru'ni tavsiya qilamiz. Dubay yaqinidagi Sharja shahrida esa qoidalarga ancha jiddiyroq qaraladi. Agarda siz qoidani buzadigan kiyimda bo'lsangiz, sizni yoningizga politsiyachi kelib, tuzukroq kiyinib olishingizni aytishi ham mumkin. Qarshilik qilsangiz, sizni markaziy bo'limga olib borib, jarimaga ham tortishi mumkin. Shuning uchun ham Birlashgan Arab Amirliklariga borganingizda soddaroq kiyinib olishni unutmang. Ikkinchisi, sohildan uzoq joylarda cho'milish kiyimida yurish. Dubay aholisini juda kam qismini mahalliy aholi vakillari tashkil qiladi. Ko'pchilik Dubayga boshqa davlatlardan kelib ishlashadi. Shuning uchun ham sohildan uzoq joylarda cho'milish kiyimidagi odamni ko'rishsa ham e'tibor berishmaydi. Lekin mahalliy aholi vakillarini esa jahllari chiqishlari aniq. Ularni diniy, dunyo qarashlarini hurmat qilish kerak. Shuning uchun ham cho'milib bo'lgach oddiy kiyimingizni kiyib olishni unutmang. Uchinchisi, an'analarni hurmat qilish. Birlashgan Arab Amirliklari, shu jumladan Dubayda ham bir qator an'analar mavjud. Bu an'analarga amal qilmaslik oqibatida siz mahalliy aholini, ularni urf-odatlarini oyoq osti qilgan bo'lasiz. Ularni ayrimlarini sanab o'tamiz. Hamma ko'rsatmalarni kaftni ochgan holda ko'rsatish kerak. Barmoq bilan ko'rsatish mumkin emas. Taomni olish, berish, sovg'alarni olish, berish, hujjatlarni oldi berdisida, vizitkalarni ham olish hamda berishda ham faqat o'ng qo'ldan foydalanish kerak. Negaki islom dinida chap qo'l kir qo'l hisoblanadi. Shuning uchun ham taomlanishda ham faqat o'ng qo'ldan foydalanish kerak. Hamma uyga oyoq kiyimni yechgan holda kirish kerak. Bundan tashqari Dubay xonadonlarida ayollar hamda erkaklar uchun joylar alohida qilib ajratilgan bo'ladi. Oyoqlarni ko'rsatish, oyoqlarni chalkashtirgan holda o'tirish ham mumkin emas. Xonaga ayol kishi yoki yoshi katta, hurmatga sazovor insonlar kirganida o'rnidan turib kutib olish kerak. 4-chisi, alkogol. Birlashgan Arab Amirliklari islom davlati bo'lganligi sabab bu yerda alkogol ichimliklari butunlay taqiqlangan. Shu jumladan Dubayda ham alkogolni qattiq ta'qib ostiga olishadi. Dubayda ayrim joylardagini alkogol ichish hamda sotish mumkin xolos. Maxsus bar hamda restoranlardagini alkogol ichish mumkin xolos. Jamoat joyida ichish jinoyat hisoblanadi.
va jarimaga tortiladi. Mast holda yurish ham taqiqlangan. Shuning uchun ham ichgan odamlar taksida yurganlari ma'qul. Dubayda 21 yoshga to'lmagan insonlarga alkogol ichimliklarini sotish taqiqlanadi. 5-si. Elektron sigaretlar. Dubayda elektron sigaretlar hamda veyplar taqiqlangan. Lekin yaqin kelajakda elektron sigaretlarni qonuniylashtirish choralarini ko'rish rejalashtirilgan. Hozircha esa bunday qurilmalarni Dubay hududiga olib kirish taqiqlangan. Shuning uchun ham Dubayga ketayotib, veyplaringizni uyga tashlab ketishingizni maslahat beramiz. 6-si. Tasvirga olish. Dubayda fotosuratlar olish butunlay taqiqlangan deyishdan yiroqmiz. Lekin juda ham ehtiyot bo'lgan holda suratga olgan ma'qul. Odamlar ko'p joylarni suratga olsangiz hech qanday muammo bo'lmaydi. Lekin mahalliy aholilardan birini yoki biron bir ayol kishini suratga olsangiz sizda muammolar bo'lishi aniq. Sizni shaxsiy hayotga aralashganlikda ayblab hibsga ham olishlar mumkin. Nafaqat odamlarni, balki ayrim hukumat binolarini ham suratga olish taqiqlangan. Harbiylar mashinalarini ham suratga olish man qilingan. Bundan tashqari, yong'inlarni, halokatlarni ham suratga olib bo'lmaydi. 2013-yilda bir xorijlik yigit, Birlashgan Arab Amirliklari fuqarosi hamda hindistonlik bir yigit o'rtasidagi janjalni suratga olgani uchun uni hibsga olishgandi. Tabiiy ofatlarni ham tasvirga olish qat'iyan man qilinadi. 7-si. Ramazonni hurmat qilish. Ramazon oyi musulmonlar uchun juda ham sevimli oy hisoblanadi. Ramazon oyida musulmonlar kun mobaynida hech narsa iste'mol qilishmaydi. Shuning uchun ham ro'zador musulmonlar yonida kimdir ovqatlansa, suv ichsa ularga yoqmasligi mumkin. Bu oyda iste'mol qilish mumkin bo'lgan narsalarni xarid qilgan bo'lsangiz, mahsulotlaringizni ko'z tushadigan joydan yiroqroq joyda olib ketganingiz ma'qul. Musulmon bo'lmagan odamlar ham kunduz kuni odamlar orasida taomlanmasligi, musulmonlarni hurmat qilishligi lozim. Dubay sayyohlar shahri bo'lishiga qaramasdan Ramazon oyida turli xil cheklovlar bo'lib turadi. Masalan, bu oyda ayrim kafe va restoranlar ishlamaydi. Hamma restoran oynalariga qalin parda tortiladi. Ramazon oyida oziq-ovqat mahsulotlarini topish qiyin bo'lishi mumkin. Shuning uchun avvaldan ehtiyot choralarini ko'rib qo'yish talab qilinadi. Ramazon qoidalarini buzganlarni qamashmaydi, lekin unday insonlarni musulmonlar oldida hurmati tushib ketishi aniq. Shuning uchun ham ularning qoidalarini, urf-odatlarini hurmat qilgan ma'qul. 8-si. Jamoat joylarida hissiyotlardan tiyilish. Birlashgan Arab Amirliklari dindorlar shahri bo'lgani uchun sayyohlarni ham diniy qoidalarni hurmat qilish talab qilinadi. Masalan, Dubayda odamlar ko'z oldida o'pishish, quchoqlashish mumkin emas. Mahalliy ayollarga qo'l uzatish, ular bilan tanishishni taklif qilish, hatto ularga uzoq vaqt qarab turish ham mumkin emas. Yo'qsa sizni politsiya noziri jarimaga tortishi, hatto qamoqqa olish ham mumkin. 9-si. Haqorat. Birlashgan Arab Amirliklari shu jumladan Dubayda so'kinish, jahl qilish mumkin emas. Siz uyda odamlar yo'q joyda o'z yaqiningiz bilan janjallashsangiz bo'laveradi. Jamoat joylarida esa haqoratli so'zlarni ishlatish, so'kinish, jahl qilish ham taqiqlangan. Agarda bunday xatoga yo'l qo'yadigan bo'lsangiz, sizni jarimaga tortishlari, hatto deportatsiya qilishlari ham mumkin. 10-si. Ayrim turdagi dori mahsulotlarini Dubay hududiga olib kirish. Birlashgan Arab Amirliklari hududlariga olib kirish mumkin bo'lgan dorilar ro'yxati boshqa davlatlarnikidan umuman farq qiladi. Ko'plab davlatlarda oddiy qaraladigan dorilar Birlashgan Arab Amirliklari hududida narkotik moddalar ro'yxatidan joy olgan bo'lishi ham mumkin. Bu ro'yxatda asosan og'riq qoldiruvchi dori vositalari joy olgan. Shuning uchun ham Dubayga ketishdan oldin taqiqlangan dorilar ro'yxatini o'rganib chiqing. Agarda siz qandaydir dorini o'zingiz bilan olib olgan bo'lsangiz, dori bilan birga shifokor yozgan retseptni ham olishingiz kerak bo'ladi. Retsept sizga dorini olib kirishingizga yo'l ochmasligi aniq, lekin retsept orqali jinoiy javobgarlikka tortilishingizni oldini olgan bo'lasiz. 11-si.
keragidan ortiq narsa olib kirmaslik. Bu yerda gap sigareta hamda alkogol mahsulotlar haqida bormoqda. Dubayga ko'pi bilan 4 litr alkogol ichimligi yoki 0.35 litrlik 24 dona pivo olib kirsa bo'ladi. Bundan tashqari Dubayga 400 dona sigaret, 50 ta sigara yoki 500 gram tamaki olib kirish mumkin. Birlashgan Arab Amirliklariga narkotik moddalari, pirotexnika vositalari, qurol-yaroqlarni olib kirish taqiqlanganini aytmasak ham bo'laveradi. Endi esa taqiqlangan narsalardan biroz yiroqlashib, Dubaydagi pullar haqida suhbatlashamiz. Shayx Hamdon ibn Muhammad al-Mahdum o'z milliardlarni qanday sarflash haqida ko'rsatamiz. Uni ko'pchilik Fazza taxallusi bilan taniydi. Dubay taxtavorisi tuyalar hamda otlarni juda sevadi. Fazza otda ham yaxshi chopadi. 2006-yilda Osiyo yozgi musobaqalarida u hamda uni jamoasi oltin medalni qo'lga kiritishgandi. 2014-yilda esa Normandiyada bo'lgan butun jahon ot o'yinlarida ham oltin medal olgan. Shuning uchun ham Fazza juda ko'p pullarni otlar hamda tuyalarga sarflaydi. 2008-yilda u 2.7 million dollarga tuya xarid qilgandi. Bu tuya dunyodagi eng qimmat tuya nomini ham olgan. Fazzani 10 ga yaqin tuyalari bo'lib, ularni umumiy narxi 4.5 million dollarni tashkil qiladi. Shahzoda suvda ham qimmatbaho Esmeralda deb ataladigan yaxtada harakatlanadi. Bu yaxtada 6 ta kayuta bor, narxi esa 70 million dollar turadi. U havoda shaxsiy samolyoti Boeing 777 da uchadi. Bu samolyot Fazzani otasi Muhammad ibn Rashid al-Maqdumga tegishli. Bundan tashqari Fazza ekstremal sport turlari bilan ham tinimsiz shug'ullanadi. Uni Instagramini kuzatib, bunga o'zingiz ham baho berishingiz mumkin. Uni Instagramini 9 milliondan ortiq inson kuzatib boradi. Fazza 36 yosh bo'lishiga qaramasdan suvga sho'ng'ish Parashutda sakrash bilan ham shug'ullanadi. Uni Instagramida havoda uchayotgani, reaktiv samolyotda o'tirgani, hatto Formula 1 bo'ledida yurganini ham suratlari bor. Shunisi ham aniqki, shahzoda juda ham ochiq ko'ngil, xayriya ishlariga ham juda ko'p pullar sarflaydi. Bir safar Dubaylik yigitga Amerikada davolanishi uchun ketadigan 800 ming dollar pulni barchasini to'lab ham bergandi. Uni vatandoshi AQShda bo'ladigan operatsiyaga pul yetmasligini aytib, video murojaat yozgandi. Fazza esa bu videoni ko'rgach, hech ikkilanmasdan bemor yigitga yordam beradi. Bundan tashqari Fazza doimiy tarzda autism markaziga o'z yordamini yuborib turadi. Shu bilan yakun yasaymiz. Like bosib kanalimizga obuna bo'lishni, o'z fikrlaringizni esa kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.